Bahor kelishi bilan daralarda ekin ekish ishlari boshlanib ketadi. Ayniqsa chekka qishloqlarda odamlar uchun dalada mehnat qilib daromad topish imkoniyati ko'proq. Afsuski, dehqonchilik qilaman deb yer so'raganlarga noqonuniy ravishda yer sotib boyib ketish istagida bo'lgan shaxslar ham uchrab turadi. G'allaorol tumanida yashovchi fuqarolardan birining yer olib dehqonchilik qilish istagida yurgani tumandagi fermer xo'jaliklari hududiy uyushmasi rahbari uchun mumay pul topish imkonidek tuyuldi. U murojaat qilgan fuqaro bilan uzoq kelishuvlardan so'ng unga o'zi rahbarlik qilib kelayotgan hududdagi g'allachilikka ixtisoslashgan yer maydonlaridan 3 gektar suvli yer maydonining har bir gektarini 10 million so'mdan 30 million so'mga, yana 20 gektar lalma maydonning har bir gektarini 1 million so'mdan 20 million so'mga hisoblab jam 50 million so'm evaziga 23 gektar yerni sotishini aytgan. Shunday qilib, joriy yil 5-mart sanasida xo'jalik rahbari fuqarodan avvaldan kelishilgan 50 million so'm pulni katta serqatnov yo'l bo'yida o'ziga tegishli avtomashinada olgan vaqtida Davlat xavfsizlik xizmati Jizzax viloyat boshqarmasi, Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti, Jizzax viloyati boshqarmasi, viloyat prokuratura xodimlari tomonidan ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Biz gaplashdik, shunga kelishdik, pul olib Mazkur holat yuzasidan ayni vaqtda huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda.